Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Bugun mana chilla ichi bo'lsa ham sizlar bilan diydor ko'rishib turibmiz. Kun issiq, o'zingiz sezayotgan bo'lsangiz kerak, anga qanaqangi og'irligini. Lekin sizlar uchun hamma narsaga tayyormiz. Hozir men sizlarga bir ajoyib o'simlik, ya'ni xo'jag'at deyishar ekan. Hozir eshitdim buni nomini, endi Malina deb o'rganganman. Mana shu Malina haqida ikki og'iz gapirib bermoqchiman va qanday qilib buni shakl berishni ikkita texnologiyasini ko'rsatib beraman. Mana bu Malina o'simligi. Bu o'simlik Rubus, ya'ni ra'no guldoshlar oilasiga kiradi va atirgulning qarindoshi, boshqacha qilib aytganda. O'zi juda ko'p o'simliklar atirgulning qarindoshi, shirin o'simliklar. Mana shu o'simlik mana bir joyda aytishlaricha 25 yilgacha ishlaydi. Bir joyda turib hosil berishi mumkin. Hosilga 2-yildan boshlab kiradi. Ekilgan yilini yanagi yilidan bundan hosil olish mumkin. Hosil, eng yaxshi hosil 4-yildan boshlab olinadi. 4-yildan keyin oradan 6 yil, 5 yil o'tgandan keyin buni o'rta qismidan olib tashlanadi. Lekin buni oldidan chiqqan bolachalari yana qaytadan hosil beraveradi. Shunaqa qilib buni bitta yerda 25 yilgacha saqlab turish mumkin. Tagiga ko'rib turibsizlar, mana juda ham ko'p miqdorda organik o'g'it solinadi. Organik o'g'it bo'lsa, chirindilar bo'lsa, o'simlik juda ham yaxshi o'sadi. Bu juda ham yaxshi ko'radi. Organik o'g'itlarni yaxshi ko'rishidan yana bitta foydali tomonlaridan bittasi bu namni saqlab turadi. Bular Rossiyani, Yevropani o'rmonlarida, Amerikani o'rmonlarida yashaganligi uchun bular namlikni juda ham yaxshi ko'radi. Lekin buni bir qiziq xususiyati bor. Agar qanchalik yorug'lik katta bo'lsa, mevasi shuncha shirin bo'ladi. Bu navni nomini bilmayman. Buni Farg'ona vodiysidan olib kelib ekkanmiz o'tgan yili. Mana bu yil endan shakl berishni bu yil boshladi. Xo'p, shakl berganda qanday shakl berish mumkin? Buni ikki xil yo'nalish bor. Agar shaharda yashasangiz, hovlingizda shu o'simlikdan meva olib yemoqchi bo'lsangiz, 10 tupmi, 5 tupmi ekaman deydigan bo'lsangiz, mana ko'rib turibsiz, oddiy simga boylab bundaga shakl bersa bo'ladi. Keyin bitta sirini aytib ketaman. Agar siz bu o'simlikdan yuqori hosil olaman siz, albatta tagini doim toza holatda ushlashingiz kerak. Va mana pastki qismidan chiqqan mana barglarni olib tashlashingiz kerak. Shunda hasharotlarni chiqishi, daraxtning ustiga soya solishi kamroq bo'lib, tana yaxshi pishadi. Mana biz mana shu bo'g'imgacha ham olib qo'ysak bo'ladi mana. Ertaga katta bo'lganida mana narigi tomonda ko'rib turibsizlar, mana ko'rsataman. Mana shoxlab chiqayotganini ko'rib turibsizlar. Mana endi qachon hosilga kiradi bu o'simlik? Bu o'simlik hosilga 2-yildan kirib, mana gullash uchun mana hozir bular shonalari. Mana shona hosil qiladi. Buni bo'yi mana hozir 1,5 metrdan oshiq bo'lgan holatda. Buni xohlasangiz 1,80 qilishingiz mumkin. Ba'zilar 2 metr ham qilishar ekan, ba'zilar 1,5 metr ham qiladi, 1 metr qilib ham o'stirishadigan odamlar bor. Xo'p, buni yetishtirishda qiyinchiliklardan bittasi ustun ko'mish, ustunlarni topish. Shular haqida odamlar juda ko'p o'ylashadi. Ko'pchilik bilan gaplashganimda odamlar, unga ustun kerak, uni qayerdan olasan, uni qayerdan olib kelsan, qimmatga tushadi degan fikrni berishadi. Yo'q, bu qimmatga tushmaydi. Mana shu simni, mana bu 1 millimetrli mana atsinkovniy sim, juda ham yumshoq. Mana shu simni 1 kilogrammi 15 ming so'm. 1 kilogramida 30 metrdan 32 metrgacha bo'ladi. Biz uni hisoblab ko'rganmiz. Mana hozir ko'rasizlar, mana oddiy ustun mana. Oddiy terakning shoxi. Nima qildim buni? Bu tez chirib ketadi. Endi buni juda variantlari ko'p. Masalan, mis kuporisini olib, mis kuporisini ham surkab qo'yishadi. Bilasizlar, ko'mir zaharli narsa mikroorganizmlar uchun. Shuning uchun buni ko'mirga aylantirmoqchi bo'ldim. Buni qanday qildim? Mashinadan chiqqan atrobotka deydi, hali ishlab chiqarilgan moyni olib, tag tomonidan 60-70 santimetrga surdim. Surib turib, yonib turgan olovga tashladim. Tag tomoni yondida chala ko'mirga o'xshab qoldi.
Aytishlaricha mana shu chirimasdan 5-6 yil turadi. Agar 5-6 yil ustun turadigan bo'lsa, bu o'zini to'liq qoplab ketadi. Mana ustunlar baquvvat, yerga kirib turibdi. Endi buni vaqt ko'rsatadi. Mana bu yildan boshlab hisob-kitobni boshlayveringlar. Agar 6 yil, 7 yil chirib ketmasa, demak bu katta yutuqqa erishgan bo'lamiz. Mana endi buni yana bitta varianti bu shaharliklar uchun. Shaharda yer kichkina, lekin shaharda ham yosh bolalar uydan bir narsani olib yesa juda ham chiroyli chiqadi, sog'ligiga ham foyda. Buning uchun mana oddiy sim, 6lik, 8lik simni mana bitta tutni oldiga boylab qo'yamiz. Boylab qo'yganimizdan keyin mana buni pastki qismini yana tozalab tashlaymiz, xuddi o'sha aytganimdek. Yuqori qismini chilpib qo'yamiz, ya'ni kesib tashlaymiz. Mana hozir qayerda ko'rsatsam bo'ladi. Mana bular tez o'sganlari, mana yuqori qismi chilpib qo'yilgan. Bular yanagi yilga endi hosil beradi. Chunki bu yil hosil berib ulgurmaydi. Yanagi yilga mana shu shox hosil beradi. Mana bu yerlardan pazushniy deydi rus tilida. Mana shu qo'ltiqlaridan har bittasini bar qo'ltig'idan shox chiqaradi. Bu mana pastki qismida, mana o'simlikning pastki qismida, mana bu yoqqa qaratasiz. Mana pastki qismida уже ko'rinyapti, mana chiqib kelayotganligi. Mana mevani berganidan keyin biz buni meva shoxlarini olib tashlaymiz. Olib tashlaganimizdan keyin bu ikkinchi yiliga soladi. Bu yanagi bahorga meva soladi. Xo'p, bu o'zi 2 yillik-ku, qanaqasiga yana soladi degan savol berishingiz mumkin. Buni sababi bu o'simlik bahor vaqtida kesilgan. Bahorda umumiy kesib tashalgan. Bu o'tgan yildan qolgan shox yo'q bu yerda. Biz birinchi hosilni olmaganmiz. Iyun oyidan boshlab bu mevaga kiradi. 60 kunga yaqin hosil berib turadi bu. Shu davr ichida bu bitta etapni o'tadi. Bu remontant navlar deyiladi. Bu navlar bizda hozir biz ekkanimiz. Bular sentyabr oyining o'rtalaridan ikkinchi hosilni bera boshlash kerak. O'sha ikkinchi hosiliga bular tayyor bo'ladi. Ikkinchi hosilni bergandan keyin yana yilga bahorda beradi, keyin o'ladi bular. Bir marotaba hosil olish texnologiyasi ham bor bu o'simlikdan. Bu kuzda bir marta olinadi. Buni Rossiyada kattaroq masshtabda ishlayotganlar shunaqa qilib olishadi, birdaniga terib olish uchun. Bu qancha kech hosil olinsa bundan, masalan, jemlar, murabbolar, har xil soklar qilish uchun kechki hosilni odamlar yaxshi ko'rishadi, chunki aynimay turadi, yozdan o'tib olgan bo'ladi. Agar boylashda vaqtini o'tkazib yuborilsa, bu o'simlik pastga qarab o'sa boshlaydi-da, qiyshiq forma oladi. Mana o'zim aynan xuddi shunaqa qilib vaqtini o'tkazib qo'yganman, qiyshiq bo'lib qolgan. Hozir sizlarga ko'rsatib beraman, ip bilan. Cho'ntagimda ip ham bor. Mana oddiy shpagatning ipi. Biz buni yoyamiz. Mana orasini yoyamizda, har bittasidan 5 ga bo'laman. Mana olamiz. Mana shu shoxda ko'rsatib beraman. Mana bu shoxni hosil shoxlari turibdi. Hosil shoxlaridan past tomonidan o'tkazib boylaymiz. Mana. Bu 1 santimetrdan oshadi ertaga agar qalinlashib ketadigan bo'lsa. Shuning uchun bu yerda 1 santimetr qoldiramiz. Endi sekin nima qilyapman? Bo'lmasa avtomat boylab ketardim, unda ko'rinib bo'lmaydi deb, atayin sekin boylayapman. Buni ko'p boylagan odam keyin juda usta bo'lib ketadi, juda tezlik bilan boylay boshlaydi. Mana olamizda tortib qo'yamiz yuqoriga. Endi biz buni agar ustundan qochiraman desak, bu yoqqa tortishimiz mumkin. Xohlasak bu tomonga tortamiz. Tortamiz, albatta haddan tashqari qattiq tortmaymiz. Bu o'simlikka ziyon keltiradi. Mana bir marotaba, 2 marotaba o'rab olganimizdan keyin bu narsa ushlanib qoladi. Bu chiqib ketmaydi. Qaychini olamiz, kesamiz. Endi agar bu o'sib boradigan bo'lsa, yana aylantirib o'rab, 40 santimetrgacha olib chiqamiz. Ana undan keyin bu pastga egilib ham o'sishi mumkin. Endi sizlarga hozir bitta narsani ko'rsatib beraman. Mana o'simlikning orasi qancha bo'lishi kerak? Ikkita nimasi, egat orasi. Mana bu yerda 1.70. Bu ancha katta. Bu katta bo'lishining sababi bu yerda 3 qator qilib ekkan edim. Keyin bu bir-birini siqib qoldi. Siqib qolgandan keyin o'rtadagi qatorni olib, narigi tomonlarga yangi joyga o'tkazib yubordim. Endi bularni yangi tomonga o'tkazgandan keyin orasi katta ochiq qoldi. Lekin qanchalik oraliq katta bo'lgan sari o't ko'payib keta boshlaydi.
Xo'p, bunga qarshi nima qilsak bo'ladi? Ketmon bilan chopish noto'g'ri, chunki buni ildizlari 10-12 santimetrda shakllangan. Xo'p, buning uchun nima qilamiz? Buning uchun o'yladim deb bitta asbob yasadim. Hali patent olganim yo'q, lekin hozir sizlarga o'sha asbob bilan qanday ishlash mumkinligini ko'rsatib beraman. Mana bu ko'rib turganinglar patent olinmagan yangi ixtiro, o'zimiz tilda aytganda. Buni biz kuyovim bilan o'ylab mana shu narsani qilamiz degan fikrga keldik. Chunki men buni Rossiyani Fokin ploskorezi deyishadi. O'shani ko'rdimda, uni ishlatib ko'ray dedim. Uni o'roqdan yasadimda, uni ishlatib ko'rdim. Bu yaxshi bo'lmadi. Keyin kallam kelib qoldi. Bu chigit ekadigan siyalkani bir detali. O'shandan yasadik. Hozir men sizlarga qanday ishlashni ko'rsatib beraman. Bu juda osonlik bilan ishlaydi. Keyin ketmon sig'maydigan joylarga kirib chiqadi, chuqur olmaydi. Bu o'tlarni qirish uchun nafaqat buni tagida, juda ham ko'p joylarda o'tlarni tozalasa bo'ladi bilan. Bu juda oson narsa. Mana juda ham osonlik bilan ishlaydi. Mana shunaqa qilib kesib ketiladi. Bu juda ham oson bo'ladi. Mana ko'rdinglar, qo'limdan kelgancha qilgan ishlarim haqida gapirib berish imkoniyatiga ega bo'ldim. Xudo xolasa, keyingi ko'rsatuvlarda sekin astalik bilan bu o'simliklarning, ya'ni Malina, smorodina, yejevika, yoshta, krizhovnik hammasi haqida chuqurroq ma'lumot berib boramiz. Bularning kasalliklari, hasharotlari haqida ham gapirib berishga harakat qilaman. O'zim qo'lim bilan imkoniyat darajasida ko'rsatib beraman, bo'lmasa bilimimni berishga harakat qilaman. Xayr, sog' bo'linglar. Kelasi efirda ko'rishguncha.